Kadıkka, Toshkent shaharli xizmat oborotgan barcha yo'l patrul, post patrul xizmati YPX maskalari diqqatiga efirda UzReport telekanalining No Comment ko'rsatuvi ijodkorlari alohida bugun tungi xizmatga jalb qilingan barcha nazorat diqqatiga bo'ysunmaslik holatlari, avtomashinani mast holatda boshqarish holatlari, og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda yoki qoradori 2021 tadbiri sodir bo'lganda zudlik bilan voqea joyiga No Comment ijodkorlarini chaqiramiz. Efirda No Comment. Bugun xizmati No Comment. Men 3-chi batalyon 3-chi atrad safsar xodimi, safsar xodimadalikman. 6-chi yilda xizmat qilganmiz. Xizmatimiz davomi taxminan soat 21:00 da xizmat hududimiz aylanadigan vaqtimizda yo'l transport hodisasi bo'lgan ko'rdik. Birinchi yordam bergani uchun vaziyatni o'rganganimizda qarama-qarshi harakatlanib yotgan avtobus mahallanchida to'xtab turgan mashinaga urgan Lacetti'ni haydovchidan shaxsni tasdiq hujjatlari birinchi yordam so'rash yordamida borib oldindan so'raganimizda haydovchi sarg'ish holatdaligi aniqlandi. Ichganmisiz, ichmagan. Mashinasini xolislar ishtirokida ko'zdan kechirgan vaqtimizda 05 vakilasiga buklangan, ismiga o'ralgan, taxlangan vositalar borligi aniqlandi. Tuman ichki ishlar boshqarmasiga axborot berdi, xabar berdi. Moshinangiz olingan narsalar va yoningiz olingan narsalar. Ha, ishlamasam bilmayman. Bilmayapsiz hozir. Ha, hozir o'zingizni holatingiz hozir qanaqa holatdasiz hozir? Moshina urilgan. Ha, moshina urildi, moshinaga avariya bo'ldi. Ha, bo'lmayapti. Iltimos. Nima bo'lgan, tushunmayman. Hozir tushunmayapsiz, bilmayapsiz. Nechinchi yilsiz? O'zingizni tanishtirib yuborsangiz, nechinchi yil tug'ilgansiz? Narsangiz moshina kim, moshinasi ekan? Moshina kimning nomidi? Sizni boshqaruv yuzdamidi mashina? Bo'ldi, yetadi. Mana bu yerda iste'mol qilingan mashinalardan olingan narsa. Bu Amerika bo'yicha yo'lovchi tomon o'rindig'ini tegidan chiqqan bu. Hozir bu narsa aynan yo'q, nimaligi birinchi bundan shart boshlaydi. Nima uchun bu narsa bunaqa shakl mo'ljallangan bu? Mo'ljallangan, mana teshigini qo'yilgan. Zar qog'ozga bilan qilingan. Bu yollardan 10-chun cheklanishimlarni 10-chun chekinan chiqqan modda bu. Taxminan spice biz endi tajribamizdan kelib chiqib turib, buni giyohvand moddasi, spice moddasi, keyin Zardex dorisi. Mumkinmi bu endi dori ham biz anaqa taqillamagan? Endi narsalar. Dori endi bularni hammasini ekspertiza, sud tibbiyot ekspertizasi orqali biz aniqlaymiz va zar qog'oz. Bu uchun kerak bu zar qog'oz. Bu zar qog'oz men baklashgani ustki qismiga o'rab, buni teshigini qilib turib, bu yoqdan tutun olib turib, chakish uchun mo'ljallangan qilinadi. Bu tajribamizdan kelib chiqqan holda biz aytamiz. Endi biz hozir buni olingan moddalarning hammasini sud tibbiyot ekspertizasidan o'tkazamiz. Ekspertizadan o'tgandan keyin kimyoviy ekspertiza tayinlanadi. Kimyoviy ekspertizadan keyin uni ekspertiza xulosasi asosida jinoiy ish qo'zg'atish, qo'zg'atmaslik, dastlabki surishtiruv ishlarini olib boramiz. Hozir chiqqan odammi? Hozirgi, ha, mashinada o'tirgan. Gumonlanuvchi. Bu to'xtatib turgan mashina. Bu to'xtatib turilgan mashina. Joyida hech kim egasi qo'yib ketgan bu qo'zg'almagan mashina. Qo'zg'almagan holda turgan joyida bu otdi bu narsa. Mashinaning egasi ham mashinaning egasini o'zlarini mashinaning egasimisiz? Bora jabrlanuvchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Holat qanaqa? Qachon bilib qolasiz? Kim sizga aytdi masalan? Holat mashinaning og'alarim bilan gaplashib. Shunday. Moshinaga o'tiraman, yaqinlashaman deganda faqat urildi. Nimaligini bilmadim. Sheriklar o'ziga anidan ketib qolgan, urilgandan keyin nima bo'lganligini bilmadim. Men o'zim ham hali moshinada o'tirmasdan turib, o'zim cho'pga tushdim. Moshinamni urib olganiga. Bu yerda yosh bola yo'qmi ko'chada? Yo'q, hech kim yo'q edi. Men chap tomonda turuvdim. Moshinadan 1 metr narida turuvdim. Tezlik qanaqa edi bu ketayotganda? Buni tezligini biz ko'rmadik. Urilgandan keyin ko'rdim ben.
bitta olingan joyi o'zini haydovchini yonidagi. Boshqa hech narsa uni mashinadan olingani yo'q. Haydovchining yonidagi guvohlarning ishtirokida shaxs tintuv o'tkazganimizda 10 cho'nchagini, yonchi 10 yon cho'nchagidan chiqdi boyiga minsimlik o'ralgan. O'tkir qilmoqda. Ha, o'tkir qilmoqda. 10 cho'nchak o'ng yon qismidan boyiga tabletka, keyin ana naftizini o'sha 10 yon cho'nchagidan chiqdi. Ikki xonalar ko'zdan kechirildi. Kechirildi, kechirildi. Guvohlar ishtirokida. Qidiruv vositalari yoki hozir bilamizki, Toshkent shahar hududida xavfsiz poytaxt tadbiri bo'ldi. Tadbir doirasida shunday holat aniqlandi, to'g'rimi? Aniqlandi, shunday. Ko'zdan kechirgan. O'zi nima deb o'ylaysiz? Haydovchi mana hozir suhbatlashganini ko'rdikki, o'zining xatti-harakatlari yoki hech narsa islomiy ma'lumotlar. Bu narsa iste'mol qilgandan keyin shunaqa bo'ladimi yoki yo'l transport hodisasi fikringiz? Haydovchi bilan bizani body kameramizda ham ana zaps qilingan muloqot jarayoni. Haydovchi o'ziga yaqin insonlarni chaqirishini so'radi. Oila a'zolari, aka-ukalarim, og'aylaring bo'lsa chaqir, bir yordam bersin. Yoki bir TTP yoningda tursin degan maqsadda haydovchi sarg'ish holatda. Buni yo'l patrul xizmat xodimlari rasmiylashtirdimi? Endi kelishdi. Ekspertizadan o'tmayman dedingiz-ku. Ekspertizadan o'tishdan bosh tortib qolasan, qo'rqdim. Hali riskli tuyuldi. Markalarga ekspertiz. Men o'zim yaxshi his qilmayapman, men doktor. Bo'ldi, hozir olasiz. Doktor keldingiz. Ha, qani o'zman qaramayapti hech kim. Xo'p, qo'ymaysizmi qo'rqib? Men o'zim yaxshi his qilmayapman, qayerda borishadi ekspertizga. Bitta haydovchini olib kirdim. Nomer birinchi haydovchi hali o'zida bo'lmaganligi uchun qanaqa nomer tibbiy ko'rikdan o'tishdan bosh tortdi. Ikkinchi tibbiy ko'rik xulosasiga ko'ra uni o'zidan emasligini aniqladi. Ikkinchi haydovchi o'zgarligi uchun tibbiy ko'rikdan o'tishdan bosh tortgan haydovchi. O'tmadi. No comment. Salohiddin aka, yo'l patrul xizmat xodimining fikriga qaraganda hozirgi kunda siz hozirgi ayni vaqtda siz siz bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan, to'g'rimi? Piyoda bilan bog'liq holat bo'lgan. Ya'ni Sergeli tumanida bo'lgan holat bizga qisqacha izohlab bering iltimos. Holat men shorohga to'xtadim, svetoforga, chap tomonda edim. Xo'p, chap tomon uji yaxshi yondi, yongandan keyin o'tdim. Ozgina o'tgandan keyin, qarochi xo'p, men asosiy yo'lga o'tmoqchi bo'ldim. Keyin shuni endi o'tmoqchi o'tirib, bakiga bitta qaradim. Qarab turib shuni oldiga qarasam, uji hali piyoda uji urildi uji. Vashi oyoqda ham tura olmaydigan holatda mas ekan u. O'zi yo'l kimni yo'li? Avtomashina haydovchisini yo'limi yoki piyodani yo'limi? Nima deysiz? Albatta meni yo'lim. Hatto pechovod yo'q. Shunaqa. Ko'proq hozir kunda respublika hududida, ya'ni piyodalar bilan bog'liq holatlarda ko'pgina haydovchilarning ana shunday vaziyatlarda e'tirozini eshitmoqdamiz-da. Nima deb o'ylaysiz? Piyodalar nima qilish kerak? Qayerga qarash kerak? Men piyodalar albatta endi o'zini yo'ldan o'tish kerak, keyin kamroq yo'ldan o'tish kerak. Yerosti yo'llardan. Shunaqa. Belgilangan joylardan. Shunaqa. Lekin keyin u вообще kamroq ish kerak. Necha yosh taxminan hozirgi muhtaram haydovchi piyodani? 40 lar atrofida. Yordam ko'rsatdingizmi? Yordam сразу tushdim, tushib turib, сразу o'zim mashinamga o'zim laboy singan. Yo'q, сразу yukladim. Odamlar yordamga chaqirib, keyin ana 03 anaqa tez yordamni сразу olib keldim. Keyin 16 ga olib keldik. Yangi xodimlarchi? Keyin xodimlari keyin kelishdi. Aha. Yordam ko'rsatgan, birinchi qo'ldan keyin hamma yordam qilgan, u piyoda. Aha. O'zi oyoqda tura olmaydigan holda ichvoyga. Keyin yo'lda, ha, yo'lda belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan. Birdaniga buni yo'liga chiqib qolgan. Oldi laboyiga otilgan, kelgan. Qanaqa jarohat olgan? Singan, singan. Biz hozir tekshiruv qildirdik. Singan chiqmadi, lekin sal o'tib-o'tlar shilingan. Ahvoli yaxshi. No comment. Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmati inspektori Bunyod Rahimxo'jayev.
hurmatli ayollarımız, baxtimizga sog' bo'linglar. Yo'q, shu sabab. Baxtimizga sog' bo'linglar. Hamisha mana shunaqa go'zal bo'lib, sizlarni bizning jamiyatimizda o'rningiz juda ham katta. Sizlar bor ekansizlar, biz mana shunaqa qilib yuramiz. Sog' salomat bo'linglar. Bayramingizlar bilan yaxshi o'tkazib olinglar. Sog' salomat bo'linglar. Oq yo'l ehtiyot bo'lib manzilingizga yetib oling. Salomat bo'linglar. Bir. Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmati inspektori Bunyod Rahimxo'jayevman. Yaxshimisiz aka jonim? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Kayfiyatlar qalay? Xo'jalar joyidami aka? Harakat davomida yo'l harakat qoidalarini 9-chi bandini buzib, xavfsizlik kamari taqmagan yo'q, xonasi haydovchi. Nabi Şu bu için memuru bayanları arasında yaşlı bir aramız, okuyucu hanım sizge. Hücretlerini vereyim ben yolda. Bravo, biz bulan bu. Hürmetli haydovchi, sizge nispeten memuru bayanları resmileştirdik. Değişti tertipte, blok koyar, okuyucu hanım. Yakşı et olayım, salamat olayım. Hurmatli haydovchi, harakat davomida yo'l harakat qoidalarining 9-chi bandini buzib, transport vositasini xavfsizlik kameradan foydalanmay boshqarib kelayotgani uchun to'xtatdi. Hurmatli haydovchi, gap turing mana. Sizga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. To'lab qo'yasiz, akajon. Yo'l patrul xizmati inspektori Bunyod Rahimxo'jayevman. Siz o'zingiz sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Siz o'zingiz tushmaysiz, shahrimizda xavfsiz poytaxtda maxsus tadbir ketayotganligi uchun hujjatlarni tekshirib qo'yamiz. Harakat davomida yo'l harakat qoidalarini 9 bandini buzib, xavfsizlik kameradan foydalanmay kelyapsiz, hurmatli haydovchi. Endi unaqa joyi yo'q. Anaqa bering. Transport vositasini qayd qilish guvohnomasi, texpasport. Oling, akajon, olib bering menga. Jafar aka, sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz, tegishli tartibda. Ulab qo'ysa, akajonim, xo'p bo'ladi. Qo'lingizni bosaverasiz, hurmatli haydovchi. Bosib turing, aha. Ko'rsataman hozir. Mana aka, xavfsizlik kamarini taqmang. Hurmatli haydovchi, sizni transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi me'yoriy hujjatlarni tekshirish maqsadida to'xtating. Bemalol tekshiring. Hujjatlaringiz to'liq, hurmatli haydovchi, ehtiyot bo'lib, ogoh bo'lib yaxshi yetib oling. No comment. Sizlar ko'rganingiz yo'q-da? Ko'rmadingiz emas, ko'rdingiz. Necha yoshdasiz? Men to'xtatdim. Bularni to'xtatganimga qaramasdan harakatda davom etib ketdilar. Yo'q, to'xtab bo'ldi, kamerani o'chirdi. Aka, men qayerdan? Ko'rganim yo'q-da. Qayerdan? Qashqadaryodan. Toshkent shahriga xush kelibsiz. Yo'l patrul xizmat xodimi yong'irda turib xizmat qilyapti. Siz ko'rib ko'rmaganga qochib ketyapsiz. Sizni ko'rilgan chora tadbir. Sistema orqali ham to'xtatdim. Bu sistema. Keyin menni qaradim, o'zi oyna sistema orqali to'xtatdim. Yong'irga ko'rinmayapti. Keyin hujjatlar bormi, hurmatli haydovchi? Hujjat uyga qolib, hozir yuqoriga ketdi. O'zi nima hujjatda boshqarish kerak avtomashinani, bilasizmi? Nima hujjat bo'lish kerak? Qani aytib bering. Qanaqa prava? Nima u prava? Nima uchun kerak haydovchilik guvohnomasi? Nima uchun kerak? Endi tug'ilgandan keyin oladi. Yosh o'qiganmisiz? O'qiganman. Qayerda o'qigansiz? Qashqadaryoda. Qaysi shaharda o'qigansiz? Qaytdi. Nima, avtomaktab oti nomi bormi? Yo'q. Hop, o'qituvchingiz bormi? Sizmi kim? Sizni kuratoringiz, rahbaringiz, sinf rahbaringiz kim o'zi? Bo'lgan yoshda otabeydi. Qachon o'qigansiz? Mashin o'qidim. Mashin? Qancha necha oy bo'ldi, necha kun bo'ldi bitirganingizga? Bo'ldi, kamerani oldinglar, o'qiganman. Ko'rganim yo'q-da, bu marta ko'rdim. Chaqira turing, necha kun bo'ldi o'qishib ketganingizga? Hafta oydirga qoldi. 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi. Endi sizdan chiqib oldimmi? Yo'l harakat qoidalari. Qaysi nima qonunni buzganini aytdim. Bo'ysunmadingiz, bo'ysunmadingiz, hurmatli haydovchi. Ko'rmadingiz emas, men sizni ko'rmadim, eshitmadingizmi?
Sizde korkalı bir nece mordu çaldım. Kim bir hakkı ödü bana kıldı siz? Ben doktorken çoğu doktama için hırmat ediyoruz. Hayakı doktor, tipimde hıda oturuptu da, okey. Boyusunmadınız, hırmat ediyoruz. Hazır, kanak işlerimiz, tüm çıkışlar bölümüne varamız ama? Ben bunların şahsını anaklıyımız, tüm çıkışlar bölümüne varamız. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Gel yaksın siz, olur yaksın. Tercihli yaksın mı? Bu lan. Form 2 lan çıkar verir. Form 2 olan. Bu olan 2. Forma bu lan. Forma bu lan. Forma bu. Ne bu? Ne peçin ya? Forma bu kere. Üstüge kayda. Üstüge kayda değil mi? Ya, okey. Kadın var mı? Ya, ya. Üstüge kayda var. Ben böyle turup. Ya, ben. Üstüge kayda var. İki sakız. Hava. Yok ama okey. Bir adam sen. Seviyor. İki sakız. Yigirme on bir. Şu işin aparı koyun. KFF'de oturdu okey. Ha? KFF'de oturdu. Şu size. 10 metre mi oldu? Ben kuçadan çıktım. Bir oldu trekker arkasından çıktım. Sana gayi oydu. Eğer bir yolu bulacak. Ben 4. Batalyon Safar Varlı Guruhu Safdor İnspektörü Rahim Hocayev Bunyod Bahramovich bo'lim. Yine teki o'tkazilgan maxsus tadbir jarayonida qanday holat aniqlandi? O'tkazilgan maxsus tadbir jarayonida Lacetti rusumli oq 418 davlat raqami avtoulovni to'xtatganimda haydovchi qonuniy talabimga bo'ysunmasdan harakat davom ettirdilar. Ko'rilgan tezkor tadbir natijasida haydovchini to'xtatib, hujjatlarni tekshirganimizda hujjatlar yo'qligi aniqlandi. Keyin ko'rilgan tadbir yuzasidan tadbirdan keyin haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtoulov vaqtincha jarima maydoniga qo'yildi. Haydovchi necha yoshda ekanlar? Haydovchi 18 yoshda hali. Haydovchilik guvohnomalari bor ekan so'radingizmi? Haydovchilik guvohnomalari yo'q. Yog'ingarchilik. Xudo ko'rsin. Tajribasi yo'q, yosh. Xudo ko'rsmasin, yo'llarda sirpanchilik yuzaga kelishi mumkin. Yosh, noxush holatlar yuzaga kelishi mumkin. Yosh bola, Xudo ko'rsmasin, bu ota-ona tarbiya qilib, ota-ona berish kerak emas bu. Rulni, avtoulovni bu yosh bolaga, menimcha qarshiman bu narsaga men. No comment. Transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjatlaringiz joyida. Buni ko'zdan kechiraveramiz. Harakat davomida yo'l harakati qoidalarini 9-bandini buzib, xavfsizlik kamarini buzib, taxminki yo'q, hurmatli haydovchi. Chat turing bo'ldi. Bo'ldi akajonim. Oq yo'l ehtiyot bo'lib yaxshi yetaveringiz. Sog' salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmati inspektori Bunyod Rahim Hojayevman. Yaxshimisiz? Yo'llaringizda hurmatli haydovchi. Tanjoningiz sog'mi? Transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjatlaringizni ko'zdan kechirish maqsadida to'xtatdim. Hurmatli haydovchi sizni. Sabab shu. Sabab shu. Mashinamiz yo'q. Yo'q. Qoidabuzarlik yo'q. Yo'q, hurmatli haydovchi. Hushyor bo'lib, ehtiyot bo'lib, yaxshi yetaveringiz. Oq yo'l. Omonat. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmati inspektori Bunyod Rahim Hojayevman. Hurmatli haydovchi, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Kayfiyatlaringiz qalay? Hujjatlaringiz joyidami? Transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi me'yoriy hujjatlar. Harakat davomida yo'l harakati qoidalarining 9-bandini buzib, xavfsizlik kamarini taqmagan bo'lsa, akajonim. To'xtatishdi. O'sha yerdan to'xtatishgani uchun esimdan chiqib qoldi, xayolimdan ketdi. Mana shuni sizga ogohlantirish beraman. O'zingizning xavfsizligingiz uchun, o'zingizning sog'lig'ingiz uchun.
xavfsizlik kameradan foydalanib yuring sunnatlarga yaxshi yetib oling. Sog' salomat bo'ling. Oq yo'l. Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmati inspektori Bunyod Rayon Xo'jayevman. Hurmatli haydovchi, yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Maqsadim. Ko'zni sal ana qilib turing o'g'a. Yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? Transport vositasini boshqarish huquqini hujjatlari tekshirish maqsadida to'xtatdim hurmatli haydovchi sizni. Yo'nalishini qilmadingiz? Qoida buzmadingiz? Aytamanu, transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjatlarni tekshirish maqsadida. Mumkinmi hujjatlaringiz hurmatli haydovchi? Transport vositasini boshqarish tex pasport berasiz. Haydovchilik guvohnomasi. Haydovchilik guvohnomasi. Majburiy sug'urta polisi. Sug'urta polisi akajon. Davronaga. Bo'ldi bo'ldi o'chiradi aka. U anaqa emas. Davronaga ehtiyot bo'lib, hushyorlik bilan tezroq manzilga yetib oling. Sog' salomat bo'ling, oq yo'l. Спасибо вам. Вам тоже большое спасибо. Сюда на вахте нам подъездим, узор сегодня мы. Саламат болесна. Рахмат, сау гильда. Саули саламат и тилина. Ами сау цена тилина. Азина Mamba 8-ma bayram uchun biz avtomobilni ishlab chiqarilgan maxsus ruxsatnoma bepul borib avtomashinangizni ko'rsatib shunaqa egasiz bu ham albatta opasining ayolini uchun hammasi bayramingiz muborak bo'lsin yuzingizdan tabassum labingizdan kulgi arimasin har doim yosh sog'lik salomatlik bo'lavering tabriklayman rahmat bayramlaringiz bilan bayramlaringiz bilan hurmatli ayollar Привет наших прекрасных женщин с этим прекрасным весенним праздником 8 марта. Желаю всем хранить весну не только весной, но круглый год. Сагаман болин, юзиздан табасам, табиздан кулгу арамасан. Саули саламадик тилейман, чарчамай. Яхши етип олинглар. İçki işler, adımlar o zamandan, barca içki işler tamam kadınlar normal, sizi tebrik ediyoruz. Vay rahmat. Sağ olun, selamet olun. Selam edin. Sağ olun, sağ olun. Nilüfer Osmanova, yol karaga havzi başkanımızı, rahbariyete barca şahsi terkibi namıdan, sizi 8. Mart, Kalkara Fatın Kızlarım buna şimdi ne kadar işler çıkılıyken, tebrik namı. Bunda bizi rahbariye şahsi terkibi namıdan dil sözleri var. Katta rahmat sizlarga. Sizlar ham uyda onajonlaringiz, ayollaringiz, qizlarni hammani tabriklab qo'yinglar. Katta rahmat. Kutilmaganda mana shunaqa xursand bo'lib turishdi. Bizni ham va shu fursatdan foydalanib barcha-barchani 8 mart Xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sog'-salomat bo'linglar. Yuzlaringizdan tabassum hech qachon arimasin. Ayol kishiga eng kerakligi ko'ngil xotirjamligi. Uyingizda, xonadoningizda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Chin ma'nodagi ayollik baxtini to'kis bo'lib yashashingizga tilakdoshman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Siz ham mana shunaqa chiroyli bo'lib yurtimizga, xalqimizga xizmatda charchamang. Ishlaringizda, oilada, nima deydi? Hamma ezgu yaxshi niyatlar bilan tilak qilamiz. O'zingiz tilab qiling, o'zingiz asrang. Mart bo'lganligi uchun, xotin-qizlar bayrami uchun sizni tabriklaymiz. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi uchun. Hammaga sog'lik, salomatlik tilayman. Hech kim yo'lida adashmasin. Rahmat, sog' bo'ling. Charchamang. Bayram hisobga olgan holda. Mana nima deb o'ylaysiz? Qoida bizdeysiz, to'g'rimi? Hamma qonun uchun javobgar, to'g'rimi? Siz ham hozir aybdorsiz.
Ayıp bile de doğru mu sizi toktatıp hoş geldiniz? Rahmet. Sağ olun, selamat olun. Okuyor, yürüz bir katar mısın? Rahmet. Rahmet, yakşı tonik.